Assalamu aleyküm. Kitap, kitap demektir. Çap edirgen kitaplarını körüp kolizge olgen zahatı kursan bolas. Bana tur cilden ibaret bolgen iktidarlı şagir Abdümecid Azim'nin tur cildi kolumda durupta. Bularının bir barakla köredigen bolsanız, özüge has bir rengini, özüge has bir ahengini ve tuygularını, çizgilerini ve sezgilerini his etmezsiniz mümkün emez. Qiyom pallasi deb nomlangan birinchi jild. Ikkinchi jild Mangu yo'lovchi deyilgan. Uchinchisi O'zbeklarim, to'rtinchisi Qora quyosh deb nomlangan. E'tibor beradigan bo'lsangiz, she'rdagi tashbihona ifodalar, kutilmagan bir xulosalar o'ziga xos tarzda ifoda etilsa, uni umr boqiyligini, she'rni ham, shoirni ham umr baqiyligini ta'minlaydigan mezon ekanligini siz juda yaxshi bilasiz. Qiyom pallasi deb nomlangan birinchi jild e'tibor bilan qarasangiz, odatda qiyom bu quyoshning tikka kelgan payti. Uch mahalda namoz o'qilmaydi. Ya'ni e'tiqodning ramzi bo'lgan namoz islom arkonlaridan biri, 5tadan biri namoz 3 paytda o'qilmaydi. Bittasi kun chiqish paytida, qiyom paytida va kun botish paytida. Boshqa paytlarda o'qilishi mumkin. Lekin shu paytda qiyom tikka turgan holat ham bor. Inson tikka turgan paytda qo'lni bir-biriga bog'lab turadi. Demak, qo'llarni bog'lanishi. Lekin til orqali dillarning bog'lanishi bu e'tiqodning nishoni ekanligini bilasiz. Qiyom pallasi bilan boshlangan ekan İnsan ömrü elbette yolovchiga o'xshaydi. Biz mangu yolovchimiz. Manzilimiz bor, so'nggi manzil bor, oxirat manzili. Oqibatimizga yarasha oxirat manzili bizni qarshilaydi. Bu ham va millatning qayg'usi, uning o'zligi borligini anglatuvchi yana bir mezon borki, bu o'zbeklik, ya'ni o'zimizning, millatimizning o'zbeklarga xos bo'lgan urflarning odatlarning belgisi. Bu yerda juda ko'p misollar bilan she'riy va ayniqsa tarjima bilan bog'liq bo'lgan jihatlar ham bor. Va oxirga kelib bunday qarasangiz, Qora quyosh deb nomlangan mana 4ta jild. Bir hikmat bor. Quyosh botish uchun chiqadi. Odamzod o'lish uchun tug'iladi. Demak bu qandaydir ma'noda tug'ilish va o'lim orasida, hayot va mamot orasida inson o'zligini ko'rsata oladi. O'qilgan ishlari, xayru amallari bilan nomini mangulikka muhrlashga intilishi va bunga erishi ham mumkin. Bu davonlardan osh olmay qolishi ham mumkin. Chunki inson umri davonlar osha ilgarilanma harakat. Shunday ekan, qo'lga birinchi jildni olamiz. Va bu qiyom pallasi deb nomlangan mana. Varaqlashga tutunasiz. Bu yerda she'r shunchaki she'r emas, shunchaki misralarning tizimi yoki shunchaki qofiyalar emas. Bu yerda dard bor, tuyg'u bor. Sizga bizga aytish ilinjidagi xitob, ichki bir da'vat borligini, dil izhori borligini his etasiz. Mana qarang. Bu kitobga 1978-yil 95-ci yillar mobaynida yozilgan she'rlari kiritilgan mana. Va payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sallallohu alayhi va sallamning hadisi bor. Bu so'zda sehr, she'rda hikmat bor degani. Demak, so'zdagi sehrni bilish uchun unga mehr qo'yish kerakligini men bot-bot takrorlab turaman. U so'zni sevadi. So'z orqali dil izhorini bildirishga intiladi. Uning borligi ham, boyligi ham shu. Abdumajid Azim xuddi shu yo'l jihatdan alohida ajralib turadi. Va bu yerda kutilmagan tashbihlar va xulosalar she'rning maqomini yuksaltiradi degan fikrni keltiryapti. Demak, endi varaqlashga tutinamiz. Qarang. Haqiqat degan she'r 3-chi o'rinda turgan she'r va beixtiyor uni o'qishga intilasiz. Va filosoflardan birining bir hikmati yodga tushadi. Haqiqat abadiy qidiruvdagi narsa. Demak, azaliy haqiqat bor, abadiy haqiqat. Demak, badiy haqiqat bor, hayot haqiqati bor.
Lekin hayot haqiqati bilan badiiy haqiqatni uyg'unlashtira olish orqali nimadir aytish ilinji Abdumajid Azimga xos ekanligini sezasiz. Qarang. Agar sen bor bo'lsang yerdami, ko'kda yoki borsa kelmas bir avloqda, quyosh yotar joyi alvon ufqda, oyoq kuyar sahro yo yonar tog'da, men seni topaman haqiqat. Haqiqatni topish uchun intilish uchun jur'at va jasorat kerak, matonat kerak, eng muhimi iymon va e'tiqod butligi kerak. Shogirda ana shular mujassam ekanligini kitobni varaqlagan zahoti siz sezasiz, bilasiz, anglaysiz. Qarang. Cho'yan binodagi temir g'aladon tunlar ko'kragingdan bosar xotirjam. Yuz tuban yotursan bunda chalajon. Do'stu g'animlarni o'ylab hozir ham men seni topaman haqiqat. Qarang. Yana bir joyda shunday fikr keladiki, unda rang-o-rang olam ko'zni to'yindirishi mumkin, dilni quvontirishi mumkin. Lekin haqiqatning rangi, haqiqatning ohangi, haqiqatning asliyati muhim. To'g'ri, yolg'onchi dunyoda yolg'on ham haqiqat deb o'zini oqlovchi turli xil yo'llardan yuruvchilar ham borligini bilasiz, son qadamda uchratgansiz. Qarang. Olam ranglariga to'ymadi ko'zim. Lablarim armonli pishirlar sekin. Haqiqat egilar. Sinmagay lekin shunchaki bir gapmi bobolar so'zi? Men seni topaman haqiqat. Mana. Va varaqlash ko'p tunasi ruhimdagi hayratlarni ham shuni sezasiz. Otam haqida qo'shiq bo'lsin, sog'inch bo'lsin, chorlov bo'lsin, o'tayotgan yillar bo'lsin, barchasida nimanidir aytish ilinji borligiga siz iqror bo'lasiz. Nima uchun aynan qiyom pallasi deb nomlangani va shu kitobni ichidan o'rin olgan 243-chi sahifada adashmasam, siz uni izlab o'sha sahifadan aynan qiyom pallasi deb nomlangan she'rni o'qishga tutinasiz. Qarang. Inson bolalikka qaytish qiyin. Vaqt bu oqar daryo, umr oqar daryo. Unga lekin u baribir orqadan kuzatib kelayotganday, ko'rayotganday biladi. Bolalik bilan o'rta yoshlik, qarilik bular hammasi o'ziga xos tarzda bo'ladi. Qiyom pallasi nomlanishida yo'q, tashbihona ifoda bor. Qarang. Yotar qancha ishlarim chala, ko'cha bo'ylab borardim ishtob. Ortga boqsam kelar bir bola, nigohida charaqlab oftob. U ortimdan kelar izma-iz, to'xtab qolsam, u ham to'xtaydi. Unga borib ham bo'lmaydi, yaqinlashib ham, chunki o'tdi. Bola menga bo'lib yuzma-yuz nimanidir aytmoq istaydi. Toshib borar dilimda alam, yo'qotganman o'zimni chindan. O'g'lim tengi qaysar o'r bola taqib etar tinmay ortimdan. Kelyapti. Yana bir joydan ko'rmaganman bunday raqibni. Taranglashar bardosh azabim. Bo'ldi deyman to'xtat taqibni, ammo bola ukmaydi gapim. Dilgir havo siqilar ko'ngil, ketayapman, ketayapman, bilmam qayga men 12 yosh beg'am sodda dil bolalikka qanday qaytaman? Bolaligim tuproq yo'l, dala. Qaytolmasman endi ortimga. Kun qiyomdan og'ayotgan palla qor bo'ralab yog'ar boshimga. Qiyomdan oshib demak keksalikka tomon ketyapti. Inson orzu qiladigan va unga yetishlik orzu qiladi, yetgandan keyin afsuslanadigani bu keksalik, qarilik. Qiyomdan oshgandan keyin qor bo'ralab yomg'ir yog'yapti, sochning oqligiga ishora. Demak, o'z-o'zidan keyingi holat inson qanday yashadim, umrimni qanday o'tkazdim deb o'zini o'zi sarhisob qilish bilan bog'liq jarayon bunda aks etganligini ko'rishimiz mumkin. Kitobdan o'rin olgan har bir she'rda albatta Abdumajid Azimning o'zligini ham, so'zligini ham,
ruhiyeti ve asliyetini his edesiz. Onun özgeçe karışı var. Kemsukum hakiyar, hakisar insan bana şu şiirlerde yan. Aks edip duradı. Onu ortada bunda yıkılıp özünün suretini görüşeceğiz ya hacet yok. Şiirleri arkalı onu sözlüğü de özünü uyken, gamgin, bazen şad, bazen sevinç, bazen kaygular bilen tuygularını uygunlaşıp ketkenliğe ikrar bulasız. Demek törtte kitap ham kaysıdır manoda hitap ekenliğini asla yoddan çıkartmasligimiz gerek. Çünkü inson intiladi, bilişge hareket kıladı. Bilmezlik ayıp emez, bilişge intilmezlik ayıp. Hoş, kıyam pallası şunday başlangan iken. Çünkü biz adette bitti tamçıyam, ummanlı suvunu kanday ekenliğini bildiredi. Şundayken bitti iki de şiir ham, hazır okuyanımız Abdülmecid Azim'ni özlügüge nişan bulsa, sözlügüge aşyan bulgen bulsa acep yemez. Keyingi ciltnin damı mengu yolavçı dem damlanigen. Bunu keyingi sohbetimizde sizge bu bilen bağlı bulgen mülahazalarımızı aytemiz degen ümit demen. Sağ bulinler, aman bulinler, azlarım.